Ukalar, вторичка bir xonali beton дом lar narxi nechi pul bo'lyapti? 39 000, 40 000, 40 000dan tepa so'rayotganlar ham bor. Hozir man sizlarga bir xonali uyni puliga ikki xonali новостройка dan, pishgan g'ishtdan, тем более lifti bor дом dan ko'rsataman. Sizlarni tushuntirib o'taman. Qo'yliq 5-massiv, bozorchani hamma biladi. 5 minutlik yo'l, katta yo'lga chiqsak, 9-metro bekat. Mana shu arkadan shundoq kirganimizda 300 metrdan yangi tushgan новостройка mizda. Ukalar, uy oldi yashash uchun hamma shart sharoit tayyor. Kollej deysizmi, maktab deysizmi, bog'cha deysizmi, hamma narsa пошаговой доступность. Успеть qilib qolinglar. Bunaqa narxlar faqat eng foydali. Подписка tashlab, поддержка qilib turish esdan chiqmasin, sizlar uchun xizmatdamiz. Uyimizdan shundoq chiqqanda mana bu yerda 32-kollej, texnikum deyiladi, adashmasam. Bu yoqda med kollej bor. Mana shu дом ni orqasida bog'cha bor. Shundoq yo'lga chiqsanglar, bozorcha bor. Uyimizda закрытый территория, eshik 24 soat qorong'ilab o'tiradi. Kirib kelishda yaxshi eshiklarni qo'yib qo'ygan ekanlar, домофон lar установка qilingan. Электричество har bitta точка ga o'tgan. Birinchi xonamizni, спальный mizni garderob uchun joy tashib ketgan ekanlar, ventilyatsiya qo'yilgan. Undan tashqari konditsioner uchun отдельно joy tashib ketganlar. Санузел imizni va oshxona ko'ryapsizlar, ukalar, usti ishlab turgan joyi bo'lgan, pul срочно kerak bo'layotganligi uchun arzon narxga, xudo xohlasa, qo'yaveramiz. Успеть qilib qolinglar. Narxi 39 900. Sizlar uchun xizmatdamiz. Подписка tashlab, поддержка qilib turish esdan chiqmasin.